Salam alaikum. Savolimiz bor edi. Javob bersangiz o'qib o'tamiz. Siz sevgi hech qolmagan. Hammasi o'zingizga. Savollarimiz bor, javob bersangiz o'qib o'tamiz. Ya'ni birinchi savolga noto'g'ri javob bergan odamga qo'shimcha imkoniyat beramiz. Assalomu alaykum. Bilasizmi, yana efirda savollar bilan qurollangan mikrofonlarimiz nishoniga tushishingizdan avval o'tgan ko'rsatuvimizda berilgan bonus savolga YouTube sahifamiz orqali to'g'ri javob bergan ishtirokchini e'lon qilamiz. Ibn Sinoning ta'kidlashicha, u har bir kishi uchun o'z-o'zini idora qilish ilmidir. U nima? Shahnoza Bekbergenova 6029 sahifasi egasi bu savolimizga axloq deya to'g'ri javob qoldirganlar va bizni maxsus sovg'amizni yutib oldilar. Bilimingiz uchun sovg'alar berishda davom etamiz. Ko'rsatuv so'ngida yana bir bonus savol esa siz uchun. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Savolimiz bor edi, javob bera olsangiz, sog' bo'lib qolish imkoniga egasiz. To'rtta yo'nalishimiz bor, bittasini tanlang. Adabiyot, tarix, geografiya, mantiqiy savollar yo'nalishi qaysini tanlaysiz? Mantiqiy savol. Ko'rganda quvonamiz, lekin baribir ko'zimizni olib qochamiz. U nima? Quyosh o'zi kerak. To'g'ri javob berdingiz. Stolning to'rtta burchagi bor, uni bir burchagini kesib tashlasak nechta qoladi? 5ta. To'g'ri javob berdingiz. Uni kuniga 2 marotaba tatib ko'ramiz, lekin yemaymiz. U nima? Bilmadim. Qaysi qizning otasi yo'q, onasi yo'q, bobosi bor? Qor qiz bo'lishi mumkin. To'g'ri javob berdingiz. Oxirgi savolimiz, qayerda ot ustidan sakrab o'tishni ko'rish mumkin? O'yinlarda bo'lgan shunaqa. Qaysi o'yinda? Hali salom otmi nimadir degan o'yin bo'lgan avvalda. Xato javob berdi, shaxmat o'yinida edi. Rahmat ishtirokingiz uchun. Mantiqiy savol bo'ldi. Nimani 10 daqiqadan ortiq ushlab turib bo'lmaydi? Nafas. To'g'ri javob berdingiz. Qaysi oddiy odam oldida ham qo'shoqlar boshini yetgan? Taqdir. Yilning qaysi oyida odamlar kam gapiradi? Fevral. 12 ta baliqdan uchtasi cho'kib ketsa nechta qoladi? Baliq so'kmaydi. To'g'ri javob berdingiz. Oxirgisi, ko'rganda quvonamiz, lekin baribir ko'zimizni olib qochamiz. U nima? Quyosh. To'g'ri javob berdingiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Siz geografiya, adabiyot, tarix, mantiqiy savollar. Qaysi birini tanlaysiz? Hech qaysini. Men o'qimishli emasman. 8-ni bitirdim-ku, o'qimayman deb turib oldi. Tarix, geografiya, adabiyot, mantiqiy savollar yo'nalishimiz bor. Qaysi birini tanlaysiz? Tarix. Tarix. Birinchi jahon urushi qachon boshlangan? 1914-yil. To'g'ri javob berdingiz. AQShning birinchi prezidenti kim bo'lgan? Jorj Vashington. Titanik qaysi okeanda cho'kkan? Atlantika. To'g'ri javob berdingiz. COVID-19 qaysi davlatda birinchi aniqlangan? Xitoydami? To'g'ri javob berdingiz. Rashmir tog'ida nechta prezident tasvirlangan? 4ta. To'g'ri javob berdingiz. Rahmat, siz bizning savollarimizga to'g'ri javob berdingiz va o'yinimizda g'olib bo'ldingiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling. Geografiya, tarix, adabiyot, mantiqiy savollar yo'nalishi qaysi birini tanlaysiz? Geografiya. Eng uzoq umr ko'ruvchi xalq? Yaponlar. Eng baqiroq hayvonlar? Bilmadim, echkimi. Eng qiyin til? Xitoy tili. To'g'ri. Buzoqchalar mamlakat deb qaysi davlat ataladi? Yo, bilmadim. Everest tog'i qaysi davlatda joylashgan? Everest anaqada? Xitoyda. Rahmat javoblaringiz uchun, sog' bo'ling. Ko'rganda quvonamiz, lekin ko'zimizni olib qochamiz. Quyosh. To'g'ri javob berdingiz. Stolning to'rtta burchagi bor, uning bir burchagini kesib tashlasak nechta qoladi? 5ta qoladi. To'g'ri. Uni kuniga 2 marotaba tatib ko'ramiz, lekin hech ham yeb ko'rmaymiz. U nima? Tish pasta. To'g'ri, to'g'ri javob berdingiz. Qaysi qizning otasi yo'q, onasi yo'q, bobosi bor? Qor qiz. To'g'ri javob berdingiz. Rahmat. Qayerda ot ustida sakrab o'tishni ko'rishimiz mumkin? Shaxmat. Shaxmat sport turida. To'g'ri javob berdingiz siz 5ta savolimizga. Eng baland cho'qqi? Everest. Kompas so'zining ma'nosi? To'g'ri yo'l ko'rsatuvchi edi ma'nosi. Buzoqchalar mamlakat deb qaysi davlat ataladi? Italiya, Italiya. To'g'ri javob. Eng qiyin til? Xitoychami? Kofening vatani qaysi? Turkiya bo'lsa kerak. Xato javob berdingiz, afsus. Rahmat ishtirokingiz uchun, salomat bo'ling. Kim o'tirgan holatda yuradi? Shaxmatchi. To'g'ri javob berdingiz. Kichkina kulrangina filga o'xshaydi, u nima? Filni bolasi degan. Qaysi oddiy odam oldida podshohlar ham boshini ekkan? Sartarosh. To'g'ri javob berdingiz. Yilning qaysi oyida odamlar kam gapiradi? Fevral. Kam. To'g'ri, fevral oyida. Stolning to'rtta burchagi bor, uni bir burchagini kesak nechta qoladi? 5ta bo'ladi.
To'g'ri 5 ta bitta bo'ladi. Rahmat ishlab chiqing. Rahmat, salomat bo'ling. Bugun sizni biroz bo'lsa-da kayfiyatingizni ko'tarib, kitob o'qishga yoki bilim olishga ozgina turtki bergan bo'lsak, biz ijodiy jamoamiz bilan maqsadimizga erishdik. Xotirangizdagi bilimlarni mustahkamlab oling. Keyingi nishonimiz siz bo'lishingiz mumkin. Bonus savolimizni esa pastda qoldirdik. Birinchi bo'lishga shoshiling. Kelgusi savollarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.